Koinotdagi eng sirli va qo'rqinchli narsa nima deb o'ylaysiz? Bu qora tuynuklarmi? Yo'q, aslida bu bo'shliqlar. Tasavvur qiling, siz koinotdasiz va atrofingizda shunchaki hech narsa yo'q. Bu Botes bo'shlig'i. Uning diametri shu darajada kattaki, 330 million yorug'lik yiliga teng. Ma'lumot uchun, yorug'lik yili bu o'lchov birligi, masofaning o'lchov birligi. Bir yorug'lik yili esa 9,46 trillion kilometrni tashkil etadi. U joy shu darajada kattaki, uning ichiga 60 ta galaktika sig'ishi mumkin edi. Lekin uning ichida atigi 10 ta galaktika bor. Biz Samanyol galaktikasi tarkibiga kiramiz. Olimlar uning qanday hosil bo'lganligini haligacha aniqlashgani yo'q. Ayrimlar aytishadiki, koinot shu darajada kengaymoqda, u joy bo'shab qolgan. Boshqa bir farazga ko'ra, u yerda shunchaki moddiy narsa hosil bo'lmagan. Ya'ni u yerda shunchaki hech narsa bo'lmagan va shunday qolib ketgan deb. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu qanday hosil bo'lgan bo'lishi mumkin? Ma'lumotlar foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.